سلام سیز لندن بی بی سی اوزبک کورساتونو تماشا قلیابسیز بی بی سی انگلیکلار بلن من فیروز رحیم افغانستانین یتکچی سیاستچیلاری آتش کسیمگه چاقیرار ایکنلر دوهاده طالبان بلن صلح مذاکرالاریده سوز ارکینلیگینی ساقلاش بوریده سوز کتموقتامی افغانستان مطبوعاتی بونگه قانچالیک ایشونه bizga tazminlar berish kerak. Shu o'ltirishdagi kishilar ki ikki tomonlama faoliyat qiladilar va hamda toliblar ki ko'proq ozodliklarda uncha bovarmand emas. Ulardan istagimiz buki bizga tazmin bersin. Dunyo bo'ylab COVID-19 ni yuqtirganlar soni 30 milliondan oshar ekan, rivojlangan davlatlar ichida Isroil ilk bor ikkinchi karantinni joriy qildi. Halokatli portlash oqibatida Beyrutning qadimiy mahallalari yo'q bo'lib ketadimi? Afg'oniston sobiq jamhur raisi Burhoniddin Rabbonning xotirlash marosimiga yig'ilgan mamlakatning taniqli rahbarlari otashkesimning o'rnatilishini talab qilishgan. Zo'ravonliklarning keskin ko'payishidan tashvish bildirgan afg'on siyosatchilari Dohadagi afg'onlar aro yig'in tinchlikka erishish uchun ijobiy yo'l ochib beradi deb umid qilganlar. Talibonning qator vakolatxonasi vakili BBC'ga esa uning guruhi ikki tomon orasida o'tayotgan muzokaralarga qaramay urushni davom ettirish niyatida ekanligini aytgan. Otashkesim Talibon bilan muzokaralarda bahs qilinayotgan yagona mavzu emas. Xalqaro hamjamiyat hamda Afg'oniston hay'ati 19 yillik yutuqlarning saqlab qolish masalasi ustidan ham qizg'in bahslarni o'tkazishi kutilmoqda. Aksar aholi bu uchrashuvlardan, jumladan matbuot erkinligiga asosiy e'tibor qaratilishini talab qilishmoqda. Kobuldagi hamkorim Shafi Begovli mahalliy jurnalist Asan Sirdoshga murojaat qilib, uning tashvishlari haqida so'ragan. خب بس کرب تختم مس. آذر طالبان نیچه بخشته یا نیچه هر ساده از ایتالیش لرگه تاکید لانه کیلاته. او اوندن برتاسه آنهاشو هایالر آزاد لیگی یا ایرکین لیگی و امدا رسانالر ایرکین لیگی یا سوزلیک ایرکین لیگی باره ساده. اولان قیدات و یا ملاحظه لره بار. بس موندن تشویل لانه کیلاتی و بزم چه اونچالی تغییرات کلگن ایماز طالبلرن بولگن اوش سیاسی خاصیت لرگه و امده اولرن اوش تنظیمی یا نظام بویچه ایش لرگه اونچه تغییرات کلگن ایماز اما افغانستان دولت سوز ارکلگنی کتا یوتیوب حساب لیده و بونو وزنین قزل چیزگده بلده سیزچه تنشلیک مذاکره لرده سوز ارکلگنی ساقلشده کنچالیک ایشانش بار و بونه ساقلش چون سیزلرگه قنده کفالت بیرش کرک؟ شونده که بلسیز افغانستان بویچه 19 یلده بزگه قولگه کلگن زادلردن بر تاسه آزادلیک یا سوز ارکنلیگی بز مونه ساقلش چون جده مهم شونده که حاکمیت مقاملاره و امده خلقمز بو مساله ده باورمند که منشو ارکن سوزلیگی افغانستان بویچه و بزلر چه اوشه قزل چیزم دیب حسابلانمز و مونی ساقلاش کرای مونی ساقلاشو اوچون بزگه تزمینلر بیرش کرای شو اولترشتاکی کشیلر که ایکی تمالما فعالیت قلدلا و اون امده طالبلر که کپراخ ozodliklarda uncha bovarmand emas. Ulardan istagimiz buki bizga tazmin bersinlar. Biz ham islomiyat va o'sha ulkamizni bor farhang va an'anotiga quyidot kelganda ko'zga tutamiz va undan biz udul qilmaymiz. Ammo unchalik ham bizga quyidot vaza bo'lmasin-ki, o'sha bizda faoliyatlarimiz hamda muhitimizda bo'lgan zulm va istibdod yo xalqaro bashar aro bo'lgan noto'g'ri masalalarga bizga qo'limizni tutib va qo'ymasak biz faoliyat qilsak. Agar muzokaralarning bir tomoni o'zingiz bilsangiz, sulh uchun ayrim shartlardan o'tishga majbur bo'linadi. Agar farz qilindi, shu shartlardan biri so'z erkinligi bo'lsa, unda qaroringiz nima bo'ladi? اگر بر تمالا بز بولسک و اولکمزده تینکشلی برقرار بولشی اوچون نمه قربانلیک بیرمز دیب بز حاضرمز حاضر هیچ بر نرسه خلقمزده قانون توکشنی دمنی توتشتن بلند راقیم است هیچ نرسه بزگه اولکمزده ویران بولشیدن بولشنی جلوانی توتماق یا اوندن قول توتماق دن بلند ایم است و بز اولکمزده تینچلی کلیش اوچون
biz ülkemizde aramlı, sulhu, subat gelişi için biz ana şu masalalarını kurbanlık veremiz. Biz, min özüm bir muhbir yok, jurnalist sıfatı da hazırman ki ülkemde emniyet, tinçilik gelsin. Lekin de bizge kança kuyudat gelse, biz uşan tahammül kalamız. Ama başka bizge münçe hem tahammül kalgen imaz ki halkımızda uğurluşunu ve ülkemizde vayron buluşunu bundan taşkarı ve bundan yukarı biz kurup ve ona kınat kılıp kirsek. Jurnalist Hasan Sirdoş bilan sohbet edi. Siz söz erkinliği hakkında ne deb o'ylaysiz? Afg'onistondan qo'lga kiritilgan matbuot erkinligining saqlanishi qanchalik muhim? Fikringizni BBC O'zbekning ijtimoiy tarmoqlarida qoldiring. YouTube adresimiz BBC O'zbek Afg'oniston. Isroil yangi holatlarning ko'payishidan so'ng koronavirus tarqalishini oldini olish uchun butun mamlakat bo'ylab karantinni joriy qilgan birinchi rivojlangan mamlakat bo'ldi. Bugun kechqurun boshlanadigan karantin yahudilarning dam olish mavsumini o'z ichiga olgan 3 hafta davom etishi kerak. Isroilliklar asosan uylaridan 1 kilometr uzoqlikdan tashqarida ketmasliklari kerak bo'ladi. Yahudilar yangi yilga tayyorgarlik va yangi lockdown yoki karantin. Isroilning o'ta an'anador yahudilari yashaydigan mahallalarida virus tez tarqalmoqda. Virus tarqash sur'ati bo'yicha bu mahallalar eng oldingi o'ringa chiqishgan. Kanisalar dindor qatlamning yuragidir. Bu yerga ayrim payt 10, ayrim payt 20 kishi kirishi mumkin. Hammasi cheklovlarga bog'liq. Endi esa ichkarida bir necha odamgina ruxsat beriladi. Bu yilning yahudiylar uchun aziz kunlaridir. Odamlar o'z oilalari bilan ibodatxonalarga kelib ibodat qilishlariga imkon bo'lmayapti. Uyda qoling. Bu hukumatning xalqqa aytayotgan gapi. Odamlar salomatligi uchun yangi bir karantin kiritilayotgani mamlakat iqtisodiy inqirozini yana yomonlashtiradi. Ishsizlik rekord darajada yuqori. Aksariyat bizneslar kasod bo'lmoqda. Hukumat tanqidlar ostida qolgan. Mana bu karantin. Umid qilamanki, ular shu bilan bu muammoni hal qilishadi. Mana bu yosh ona yaqinda ishidan ajraldi. Hozirgidan ham yomonroq bo'ladi. Chunki birinchi karantin ish bermadi. Ikkinchisi ish beradi deb o'ylamayman. Yil boshlarida Isroil koronavirus tarqalishi oldini olish uchun tez harakat qildi. Isroil dunyoga o'rnak bo'ldi deyildi. Endi esa ikkinchi karantin. Aksariyat davlatlar esa bu kabi holatga tushmaslikka umid qilishadi. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilyapsiz. Kunning boshqa xabarlar. Çin'de birinci koronavirus holatlari rasman qayd qilinganidan 9 oy o'tgach butun dunyo bo'ylab virusni yuqtirganlar soni 30 milliondan oshdi. Amerika Qo'shma Ayolotlari, Hindiston va Brazil umumiy sonning yarmidan ko'pini tashkil qiladi va Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti Yevropa bo'ylab yuqish tezligining ko'tarilishi haqida ogohlantirdi. Buyuk Britaniyalik olimlarning ta'kidlashicha tezkor koronavirus testi ishlab chiqilgan. Bo'lib u 90 daqiqada maxsus laboratoriyalarga ehtiyoj sezilmasdan virusni aniq tashxislashi mumkin. Qurilma allaqachon Buyuk Britaniyaning 8 ta kasalxonasida ishlatilmoqda va hukumat ko'proq buyurtma bergan. Jahon oziq-ovqat dasturi rahbari milliarderlardan dunyoda ochlik tahdidi ostida bo'lgan millionlab odamlarga yordam berish uchun ko'proq sayyor harakat qilishlarini talab qildi. David Besselning aytishicha, tashkilot bir yil davomida eng zaif qatlamning boqishi uchun atigi 5 milliard dollardan ozroq mablag'iga ehtiyoji bo'lganini aytdi. Unga ko'ra, dunyodagi taxmin qilingan 2000 milliarderlarning boyligi 8 trillion dollarga teng. 200 dan ortiq insonning umriga zomin bo'lgan va minglab odamlarni jarohatlantirgan Beyrutdagi portlash oqibatlarini tozalash davom etmoqda. Shaharning eng qadimiy mahallalarida yashovchi aholi vayronalardan hali ham o'ziga kelmayotganini va ta'minlash uchun mablag' to'playotganini aytmoqdalar. Ko'pchilikning aytishicha, ularga Beyrut markazidagi uylarni sotib olib, sarmoya kiritishni istayotgan quruvchilar chiqmoqda. Uzoqdan bu mutlaq vayronaga o'xshab ko'ringan binolar aholi uylaridir. Ulardan ba'zilari 100 yillik tarixga ega. Hozirda Beyrutning yo'qolib ketayotgan tarixining bir qismi.
Bu uy bir asırdan köproq vaqt mobaynida Marijo oilasiga tegishli bo'lib kelgan. Tarixiy uy Lebnondagi shiddatli ichki urushlardan omon qoldi. Ammo bu safargi vayronagarchilikdan so'ng uni saqlab qolish qiyin bo'ladi. This is our family mission. Bu uyni hech bo'lmaganda kelajak avlod uchun saqlab qolish oilamizning umidi va maqsadi. Chunki bu uyda Bayrutning ruhi namoyon. Bu Bayrutning boyligi va ruhini aks ettirayotgan an'anaviy Lebnon imoratlaridan biri. Lebnon iqtisodi chuqur tanazzulda va shu paytgacha davlat uy egalariga hech qanday yordam ko'rsatmadi. Marijo va uning oilasi ta'mirlash ishlari uchun pul topishga qiynalmoqda. Ha, albatta. Yo'q, bizda hech narsa qolmadi. Bizda haqiqatan ham pulimiz yo'q. Portlash natijasida vayron bo'lgan ikkita tarixiy mahalla allaqachon keng miqyosda qayta tiklanmoqda edi. Ammo ba'zilar uchun bu falokat oltin imkoniyatdir. Ayrimlarni uylarini sotishga targ'ib qilishmoqda. Ammo biz bilan gaplashgan hech kim ularni sotishga tayyor emasdi. Bu yerda yashaydigan mahalliy jamoa o'zlarini yo'q qilishga qaratilgan har qanday tahdidga qarshi ekanliklarini yaqqol izhor etmoqdalar. Bu qarshilik vayronagarchiliklar ko'lami o'ta yirik bo'lgan va rasmiylarning biron bir qo'llovi kuzatilmayotgan manzarada ro'y bermoqda. Bashar buzilgan binolarni qayta tiklashga ko'ngilli ravishda hissa qo'shayotgan ko'plab me'morlardan biridir. U aholiga uylarini qayta tiklash bo'yicha maslahatlarni bermoqda. Ushbu mahallalar uchun katta xavf mavjud. Bizga aytilganidek, yirik uy qurish shirkatlaridan biri bu egalariga o'z mulklarini sotish uchun katta mablag' pishnohat qilgan. Portlashdan beri rasmiylar an'anaviy uylarning sotilishini nazorat qilish uchun yangi qoidalarni kiritdilar. Bu yerdagi odamlar ichki urushlardan keyin Bayrut shahrining markazi qanday qayta tiklanganini ham yaxshi eslashadi. Butun mahallalar yo'q bo'lib ketdi, ularning o'rniga millionerlar uchun hashamatli apartmonlar qurildi. BBC'da sport xabari. İngilizson Oliy Ligida ertaga bu o'yinlar rejalangan. Manchester United jamoasi Crystal Palace'ga mezbonlik qiladi va Arsenal esa West Ham'ga qarshi maydonga tushadi. Oliy Ligga ko'tarilgan Leeds esa Fulham bilan o'ynaydi. Everton esa West Bromwich bilan maydonga tushadi. Va nihoyat, koronavirus pandemiyasi tufayli jahon bo'ylab karantinlar jahon miqyosida ko'plab korxonalar faoliyatiga sezilarli ta'sir ko'rsatdi. Ayrim mamlakatlar cheklovlarni yumshata boshlagan. Xo'p, bu soha endi qanday qayta tiklanmoqda? BBC Ganada joylashgan dunyodagi eng yirik kela dalalaridan biriga borgan. Kela yetishtiriladigan mana bu ulkan bog' 600 hektar yerni egallaydi. Va Gana janubida joylashgan. Bu yerning tuprog'i kela yetishtirish uchun juda mos. Bu farmga 15 yil avval asos solingan. Farmda ham kimyoviy ko't ishlatilgan و هم کیمیایی کودسیز طبیعی کله لر یتیشتیریلادی. بو یرده هر کون 300 تن کله تیریلیب خارجگه یوبوریلادی. فارمده 70 ایشچی بار و کووید 19 ترقلماسلیگی اوچون مخصوص چارالر کوریلگن. بر نیچه آی اول رسمیلر کرونا ویروس ترقشی آلدن آلیش اوچون قرنطین چارالرنی کریتگندیلر. بو پندمی فارم فعالیتیگه کتتا ضرر کلتیردی. When people were in lockdown, odamlar karantinda bo'lgan vaqtlari turli mevalarga talab keskin tushib ketdi. Narxlar ham tushib ketgan. Kelajakda bozorimiz qanday bo'ladi, hech kim bilmaydi. Yil oxirida hisob-kitob qilganda buning ta'siri aniq ko'rinsa kerak. Mamlakat chegaralari qachon ochilishi ma'lum emas. Iqtisodiy tahlilchilarga ko'ra, COVID-19 ning ta'siri hali ko'p vaqt seziladi. Eslataman, BBC yangiliklar bilan internetdagi sahifamiz va ijtimoiy tarmoqlarda ham tanisha olasiz. Dasturimiz bugun ana shulardan iborat edi. Siz bilan xayrlashaman. Juma oqshomingiz xayrli bo'lsin. Omon bo'ling.